Aleyküm. Özbekistan'ın otsever muhlis halkı. Salamat mısınız? Çerçeve yapsınlar mı? İnternette bir acayip bir haber tarkalıptı. Go'yo ki Özbekistan'da qorabayir otları kalmagan. Eğer qorabayir otlarını kupaytırışını isteseniz, çet illerde saklanıp kalgan. Şu çet elden op geliş gerek. Unikin üstüde seleksiyasının üstüde umuman slavarda yok bir de sözünü işletipti. Az söz isimlerden çıkıp gitti. Uzun ücüdeyim dağına okup kursatçı hareket kılgen bir canap. Birinciden Özbekistan Qorabayir otunun vatanı. İkinciden Özbekistan'da Qorabayir otçilik macmuaları yani konzavutlarını tamam bugünkü bari yoku 20 yıl buldu. 1999 yılı 2000 yıl geçe konzavutlar faaliyet yürütken. Bu ikinciden. Üçüncüden o şey konzavutlar yani ot zavutlarını negizi, yadrosu bu yerdeki mevcut aygırlar ve ona biyalar masıçni sastav ve galovyası halkın kuludan alıngan, kosmostan alınmagan. Sizge kim bu fikrini bergen bolsa cenab, tanqidçi. İlmi yok sayas. Siz her bir de bayını ağzı kışık bir şeyim gapiga kulak salavermayın. O Xudo rızkı beradi, tupoyga ham rızkı beradi. Juda o'ta aqlli, o'ta dono, professor, fan doktori bo'lgan olim odam esam kambag'al yashashi mumkin. Shuning uchun bir fikir bildirishdan oldin ozgina izlaning. O'ylab ko'ring. Endi chet elda qorabayir otlarini saqlanishi masalasiga keladigan bo'lsak, yilqichilik bütün dünyada daragoda bo'lishdi. Yani bu non-rentabel soha. Malum bir zotlardagina rentabillik derecesi fayda keltirishi mümkün. Qolgan aksariyat zotlar non-rentabel. Yani daromad keltirmaydi, zararga ishlaydi. Qaysi mamlakat O'zbekistonni, O'zbekiston xalqini, milliy iftixori bo'lgan Qorabayir zotini saqlash uchun konzavod tashkil qilib, uni zotini sof holda saqlashi mumkin. Bundan ahmoqona fikri yo'q. Bu ahmoqlikning yüksek cho'qqisi mana shu bo'ladi. Yilqini tushunmasligi, otni tushunmasligi, tarixni bilmasligi, iqtisodiyot va siyosatdan umuman bexabar bo'lgan odamning fikri-ku bu. Qaysi mamlakat o'z iqtisodiyotiga zarar keltirib, boshqa mamlakatning milliy iftixorini saqlashi mumkin? Qolaversa, aborigen zot degan tushunchani bilasizmi? Aborigen DNKlarni g'olib kelishini, boshqa zotlarni o'z genidan siqib chiqarib tashlash xususiyatiga ega bo'lganini, atrof muhit sharoit esa aborigen zotlarning shakllanishiga moyillik qilishini bilasizmi? Umuman seleksiyadan, naslchilikdan xabaringiz bormi? Bo'lmagan sapsatalarni nima qilasiz sotib? Rossiya Federatsiyasi o'zini Orlov risagini saqlab qolish uchun yaqindan natsionalni dostoyan degan nom berib byudjetdan pul ajratib o'z himoyasiga oldi-yu, zo'rg'a o'zlarini bitta zotini. Keyin bizning zotimizni saqlab qoladimi? Qani siz aytingchi, qaysi chet el mamlakatida ot zavodida Qorabayir zoti saqlanyapti? Siz biz mavhum gaplar bilan odamlarni fake xabarlar bilan boshini qotirib nima qilasiz? Siz menga aniq dalil, fakt bilan keltirib beringchi. O'zbekistonda 240 ming ot bor. 240 ming ot Qorabayir, ularning avlodlari, ajdodlari Qorabayir bo'lgan. Xo'sh, qanday bu otlar yo'qolib ketishi mumkin? Yo biron bir massiviy unichtajeniya, massiviy yo'qotish bo'ldimi orada? 2000-yil va bu hozir 2020-yil. Bor yo'q orada 20 yil vaqt o'tdi. 20 yilning ichida biron bir massiviy yo'qotish harakati bo'ldimi? Naslning sifati yo'qolgan deng, men sizga maslahat beraman. Bundan keyin sharmandalarcha bo'lmagan ma'lumotlarni tarqatishdan o'zingizni tiyishingiz uchun, ozgina bo'lsa ham hurmat izzatingizni bilishingiz uchun, vijdoningizni sotmaslik uchun bitta to'g'riroq, ya'niki sizning fikringizni to'g'rilab qo'yishga maslahat beraman. Qorabayir zoti yo'q bo'lmaydi, yo'q bo'lishi juda ham qiyin, murakkab. Yo'q bo'lish ehtimoli bor. Bu murakkab ish. Nasl sifati yo'qolgan desak to'g'riroq bo'ladi. Nasl sifatini ustida esa ish olib borish uchun mamlakat, davlat miqyosida tadbirlar amalga oshirilishi kerak. O'sha tadbirlarning ishlari boshlandi. Mana 2-3 yildan beri. Albatta buni natijasi darrov bo'lmaydi. Ozgina vaqt kerak bunga. Endi nima uchun sizga yoqmayapti, janob? Qorabayir otlarini 450 km, salkam 450 km masofani 4,5 sutkadan ozgina ko'proq vaqt ichida bosib o'tishi va butun xalqimiz o'zlarining milliy iftixori bo'lgan otni yaxshi ko'rib olqishlashini nimasi sizga yoqmayapti? Chet elni xurosqantini yotib olib yalashni yaxshi ko'rganingiz uchun yoqmayotgan bo'lsa kerakda. Bir umr xalqni aldashga harakat qilib,
tikiniz bizni otimiz deb butun dunyo tan olgan ahal tikiniz turkman og'a aynalarimizni oti ekanligini va siz qancha petroglif topsangiz ham tog'larda g'orlardagi rasmlarni topsangiz ham ahal tikiniz bu turkman og'aynlarimizni oti bo'lib qolaveradi. Davlatdan ba'zi bir mablag'larni o'zlashtirishlaringizni oqlamoqchisiz. Yo bo'lmasam o'z so'zingizni zalojligi bo'lgansiz. Bilasizmi? Fake yolg'on xabarni katta-katta davralarda gapirib qo'ygan ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi yilqichilar yolg'on xabarni gapirib qo'ygandan keyin o'z so'zining mahbusiga aylanib qoladi. Chunki juda katta-katta amaldorlarni shunday deb aldagan, qorabayir oti yo'q O'zbekistonda, bu zot qolmagan degan ahmoqona fikrlarini aytib bo'lgan davralarda endi o'z fikrlarini mahbusiga zalojligiga aylanib qolgani uchun o'zlarini gapini oqlash uchun har xil gap so'zlarni tarqatib yuraveradi. Chunki bilim saviya bo'lmagandan keyin iqtisodda na tushuncha na siyosatda tushuncha bo'lmagandan keyin tarixni bilmagandan keyin mana shunaqa ahmoqona fikrlarni gapirib qo'yaveradi. 200 mingdan oshiq ot bo'lsa, vatani O'zbekiston bo'lsa, o'sha konzavodlarni vaqtida tashkil qilishda xalqni qo'lidan olingan otlar asosida negizda tashkil qilingan, barpo qilingan otlar bo'lsa, kosmosga ketdimi? Yo ular kosmosdan olib kelib, konzavod tashkil qildimi? Konzavod yo'q bo'lgandan keyin otlar yo'qolib qolishi uchun xalqni qo'lida turibdi bu otlar va yana ming yillar davomida turadi bu otlar. Agar bunga massiviy, planoviy davlat miqyosida bu zotni yo'qotishga astoydil kirishilsagina yo'q qilish mumkin. Kirishilsagina yo'q qilish mumkin. Lekin yilqisevar xalqimiz bor. Ayniqsa mana bu Qashqadaryo hududi, Jizzax shahrining atrofidagi eski kon zavodi, ya'niki konifermalar bo'lgan, xo'jaliklar bo'lgan, maxsus xo'jaliklar yilqichilik yetishtiradigan. Ularning barcha yilqilari aksariyati xalqning qo'lida turibdi. Qayerga ketishi mumkin u yilqilar? Bunday bir ahmoqona fikrlarni internetda tarqatib maqsadingiz nima ekanligini bilmayman. Lekin yana bir bor o'ylab aql yuriting-da, aql yuriting. Bu haligi ertaklarni gapirish uchun avvom xalqimizning soddaligidan foydalanish kerak emas. Bu aytayapman-ku, bu ahmoqlikning yuksak cho'qqisi bu. Chet elda konzavodda qorabayirni tozasi saqlanarmish. 25 yildan beri chet elda saqlanar ekan. Va biron marta bizga murojaat qilmas ekan. Seleksiyada inbreeding degan termin bor. Outbreeding degan termin bor. Janob, siz bilasizmi shu terminlarni? Inbreeding degan naslni o'z ichida qochirish, ya'niki qarindoshchilik qochirishi. Outbreeding esa begona bo'lgan, bir zotga mansub bo'lgan ammo qarindoshligi bo'lmagan otlar bilan juftlash deyiladi. Xo'sh, chet eldagi konzavodda 25 yil ichida barcha otlar bir-biriga qarindosh bo'lib ketadi. Ular nega biron marta murojaat qilmadi? Vatani O'zbekiston bo'lgan qorabayir otlarini, ayg'irlarini almashtirish uchun, seleksiyada foydalanish uchun nega biron marta murojaat bo'lmadi? Yoki biron marta biron bir ommaviy axborot vositasida yo internetda qorabayir zotini saqlayotgan palon qahramonlarcha o'zbek xalqiga bo'lgan yuksak ehtiromi tufayli qorabayir otlarini saqlab turgan palon konzavod bor deganda O'zbekiston albatta u konzavodning rahbariyati ham o'sha davlatga ham chuqur minnatdorchilik bildirgan bo'lardi. Va ta'zim qilib borib o'sha otlarni olib kelgan bo'lardi. Afsuski bu yolg'on xabaringizda maza, matraza, mantiq bo'lmagani uchun bu yolg'on xabarlarni tarqatyapsizlar. Maqsadlaring nima? Qorabayirni bu yutuqlarini ko'ra olmayapsizlarmi? Sutkasiga 100 km masofani bosib o'tish nafaqat u ma'lum bir zotlarga, dunyodagi uncha-muncha zotga bunaqa natijani bosib o'tish oson emas. Alloh taolo nasib qildi shu yutuqni. Shu yutuqqa erishishni Allohning irodasi bilan, Allohning izni bilan bo'ldi. Avvalalloh, undan keyin qorabayir otlarining irodasi, vijdoni, matonati, chavandozlarning mehri, muhabbati. 450 kilometrga yaqin masofani bosib o'tish, 4.5-5 sutkada bosib o'tish bu oson emas bu. Ko'p zotlar bunaqa yutuqni qayd eta olmagan. Qolaversa biz otlarimiz qorabayir otlarining eng zo'rlari bilan yo'lga chiqqanimiz yo'q. Qorabayir zotlarining eng zo'rlarini tanlash imkoniyati bo'ladi inshaalloh. Unda uzoqroq masofani bundan ham yaxshi natijalarni qayd etib o'tamiz. Men bunga komil ishonch bilan ayta olaman. Inshaalloh, avvalalloh Qorabayir bilan eng zo'rlarini tanlaydigan bo'lsak, uzoq masofani bundan yuqori natijalarni qayd etishiga ishonchim komil. Bu bizning xalqimizning milliy iftixori, balandparvoz gaplarni gapirish kerak emas, yaxshi ko'rish kerak. O'zimizni, mahsulotimizni yaxshi ko'rishimiz kerak. Hayvonlarning sultoni ot. Hayvonlarning sultoni sher emasmi deb savol berdi kecha muxbir. Yo'q, hayvonlarning qiroli bo'la qolsin sher. Hayvonlarning sultoni ot.
Atlarını Sultanı Karabayır. Onu sultan bölüşü ise onu cengavarlığı. Elbette sporttaki neticeleri Karabayır'dan yukarı bugün atlar var. Bunu tan alamız. Ve şu at zatını yaratken halkı ihtiramımız, hürmetimiz var. Avala seleksiyede taza zat bilen taza kan degen terminle acreti valinler. İltimaslardan, ekseriyetlerin şu terminli ikilesinin farkı yaparmayızlar. Lekin seleksiyede ve yılkışlıkta kimler gelir pandı nasihat veriş hareket kılasılar. İnşallah yeryüzü de cüdakım köz karacıkları astralgen zatlar var. O zatlarını bana şu astralgen halka, men yılkışı sıfatı da çukur minnettarçılığımı bildiremen, hürmetimle çeki yok. Cüda katı hürmet kılaman. Onlar ağır, meşakkatli davrlarda, iktisadi inkarazlarına yüz tutgan paytlarda, cengü de cedellerde hem özleri yakışık görgen, dostlarını, kanatları bugün, uşa tulparlarını, at zatını saklap barışı hareket kılgen. Min afsus ki bizde bunaka turgunlik davri, bunaka inkaraz davri cüda kubbe oldu. Neticesini bana az kurup durup biz, bana bunaka tankitçiler için bu bir povut buldu. Nasılını sıfatı yok oldu, lekin nasıl yok olgani yok. Nasılını bütünlüğü Özbekistan'daki 240 bin atlı kırıp taşlansa, şunda hem bu nasıl yok olmaydı. Sebabı Orta Asya'daki koşlu memleketlerimizde hem, Karabayır zatıga muhabbet cüda hem yukarı. Kazakistan'da bir katta yılkışı, ne yapı, şu Kazakistan'ın asasi telekanalı da, şu yigitke saval beri yaptı, cüda katta bir çarvadar iken, attı minip, muhbirini savalıge, kuydaki cevap verdi. Bu koşni Kazakistan halkını, biz Özbekistan halkını milli bayligiga nisbatan bergan ta'rifi shundaki, muhbirga qarab, jilqining sultani Qarabayirdir. Biroq Qarabayir o'zbek og'ayinlarniki deb aytdi. Yilqining sultani Qarabayirdir, ammo Qarabayir o'zbek og'ayinlarniki deb ta'rif berdi. Shunday ekan, salomat bo'lasizlar. Bu yilqi ne bütünle yok olup geçişi mümkün emas. Yok olup geçişi için köp bak gerek. 100 yıl öz haliga taşlap koyuş gerek. Bütünle öz haliga. Bir anda bir Qarabayirni yaxshi ko'rgan adam qolmasdan tabiatını öz haliga taşlap koysak, bazar iqtisodiyoti tamoyillari asosida haligi bozorga ma'qul bo'lgan go'shti ko'proq, yo bo'lmasa jussasi kattaroq bo'lgan otlar tabiiy bozorga kirib kelish oqibatida bu zotga talofat yetishi mümkün. Lekin unga bu 1999 yılda konzavodlar barbod bo'lgan bar yo'g'i 20 yil ichida bunaqa natijaga erishib bo'lmaydi. Buning uchun 50, 60, 100 yil vaqt kerak bo'ladi. 100 yil. Shunda ham duragaylar bo'ladi. Ya'ni Qorabayirga aralashgan boshqa duragay zotlar paydo bo'ladi. Shunday ekan, seleksiyani, naslchilikni tushunmasangiz, odamlarni boshini qotirmang. Yo kimlarningdir zakaziga, kimlardir yoqmay qolgan bo'lsa, har xil fikrlarni bildiravermang. Har bir erkak, har bir yigit aytayotgan so'zini o'ylab gapirish kerak va bu so'ziga javob berish harakat qilish kerak. Qaysi davrga tushsa ham, qaysi jamiyatga tushsa ham, qanday holatga tushsa ham, aytayotgan so'zlarini o'ylab gapirish kerak. Tarixdan xabari bo'lish kerak, vaziyatdan, yilqichilikdan xabari bo'lish kerak. Kecha dunyoda boylarning zabavasi bo'lib qoldi-da yilqichilik. Ya'ni aristokratlarning o'yini. Bir yangi boy paydo bo'lsa, men boylikka, boylik boylarga hech qanaqa e'tirozim yo'q. Alloh taolo meni ham rizqimni ziyoda qilib bergan. Men hurmat qilaman, saxovatli, oliy janob, xayr-ihsonda peshqadam bo'lgan, odob-axloqi yuksak bo'lgan boylar albatta u boylar to'g'risida hatto rivoyatlar bor, ularni jannatga kirishini olimlar bosh egib qarab turishlari to'g'risida. Olimlarga jannatga kiringlar deganda bosh egib turar ekanki, saxovatli, bizlarni qo'llab-quvvatlagan, ilmu ma'rifatga mablag' sarflagan boylar oldin jannatga kirsin deb. U boylar to'g'risida juda yaxshi gaplar bor. Bu gapim bilan men boylarni yomon ko'radi degan emas. Ammo hozirgi 21 asrda yilqichilik, ya'niki ot sporti bilan shug'ullansa aristokratlar safiga qo'shilish degan bir imij paydo bo'ldi. Ana shu imijda, ya'niki oxirgi 15, 20, 30 yil ichida otga aralashib qolib, bugun professorlik qilib har bir narsada o'zini ko'rsatgisi kelaveradigan odamlar bor. Shunaqa jamiyat bor. Ular endi og'zi qishiq bo'lsa ham gapiraveradi-da. Tushunsa ham gapiradi, tushunmasa ham gapiradi. Ular ana bu amaldorlar, chinovniklar hammasi yilqichilikni yaxshi tushunmaydi-ku. Ana shularni boshini qotirib tashlaydi bo'lar bo'lmas gaplar bilan. Qolaversa, nasl sifati yo'q bo'lsa ham bu bizning otimiz, O'zbekistonning oti. Uni nasl sifatini yaxshilash ustida ishlaymiz va bu natijaga erishish uchun mana shu Qorabayirlarning genida, DNKsida haqiqiy go'zal bo'lgan, mahobatli bo'lgan, viqor bilan jangda o'zini ko'rsatgan katta, chiroyli otlar genida bor.
Onu uygatadıken bu sek, kayta uyganadı, kayta tukuladı mülakatlar. Şunda eken men bana parvoz gap gapirmay yapman, belki bu işlerini kılış menge nasip kılmaz. Belki bir ertege bu sahadan men çekinerim ben ve öz faaliyetim bilen, ailem bilen, oddigina dehqonchiligim bilen, fermerligim bilen shug'ullanib yurishim mümkün. Lekin men O'zbekiston xalqiga şunu aytmoqchiman ki, bu işte bugün biz bo'lmasa gelecekte avlodlarimiz, yo bo'lmasa birodarlarimiz, do'stlarimiz kim bo'lsa ham bu işini devam ettirish kerak. Qorabayir otlarini qayta tiklash uchun jiddiy jahd qilish kerak. Kimni chekiga tushadi, kimga nasib qilsa ham biz agar chetda bo'lsak ham duoda bo'lamiz. Hech bo'lmaganda duoda bo'lamizki, milliy iftixorimiz bo'lgan Qorabayir otlarini tiklasin, dunyoga davrini taratsin. Sportda o'zini ko'rsata olmasa ham, uni vijdoni, uni jasorati, uni duhi oddiy qilib aytganda butun dunyodagi otlarnikidan ustun ekanligini ko'rsatish uchun barcha imkoniyatlar bor. Va inshaalloh harakat qilinadigan bo'lsa, yangi tiplari yaratilsa, maxsus sportlar uchun buni yaxshilasa, haligi qonunni yaxshilasa, ekstra yerini yaxshilasak yo boshqa ishlar qilinadigan bo'lsa qo'shimcha sportdagi natijasi ham yomon bo'lmaydi. Chunki bu otlardagi vijdon har qanday mashg'ulotga, har qanday sportga, har qanday sharoitga moslashishga, intilishga, harakat qilishga, chempion bo'lishga undaydigan bu otlarda vijdon bor. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.